Oldi, qaytar, kattaxonadan chiqib ketdi. Bo'ldi, hozir qaytaraman. Oftobga chiqmasin, qara. Ona, ushladim tovuqni, lekin quyoshga chiqib ketdi, grill bo'lib qoldi bu. Jim. Bo'pti, sous qil, yevoramiz. Hozir man sizlarga tuxum pishirib beraman. Gaz yo'q-ku, ona. Gaz nimaga? Mana. Ma, tarelkani olib kel. Hozir man sizlarga shashlik zo'rini qilib beraman. Dada, ko'mir yo'qaymi? Ha, ko'mir kerak yo'q, mana. Yo, Ko'r qani buni. Pishdi. Mana yo. Voy, Jekson. Qaravor. Ha? Братишка, bitta yaxtak suv tashkil qil, yondirdi-ku. Hozir? Mana yaxtak suv, mana. Ye, rahmat. Maykan, hech qachon yuvaman. Ha ya? Aya, nima kerak bor, issiq ekan. Jantar, Bo'ldi. qani? Ana endi bir xil bo'lding. Bor, o'ynayver. To, dadam aytdilar, ketmanimizni olib chiqib berar ekansiz. San kimsan, dadang kim? Man qaramon tog'ini o'g'illariman, issiqqa so'rib yurma o'zimni, olib chiqing. Ma, ketmaning ham quyoshga ekan. Uf, havo ham kuydirdi-da. Yo, qara, холодильник ka suv qo'yganim yoqda kelib bo'lib qolibdi. Bitta berchi. Ba. U qaynayotibdi-ku buning. Ey, yur, tarvuz kesdilar. Yo, mana bo'ra bo'lmasa. Ah, issiq, issiq. Oh, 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 oh. Yonaman, yonaman, olov bo'lib yonaman.